Anjum пешеход borku, hamma o'tadigan o'sha joyni topdik. Topib, aniqrog'i keldik o'sha joyga. Mana hozir ko'ramiz. Hamma to'xtayapti. Hozir yashil yonsa пешеход ga hammani o'tadi hozir. Mana qizil turibdi. Mana shu ko'chada hozir kuniga millionlab odam o'tadi deyishdi. Odamlarni qaranglar mana. Mana odamlar. Hozir zelyoni yashil bilan odam dahshat ketdi. Ana hamma yugurib kelib rasmga tushish uchun. Ana eng nima deydi, ko'p пешеход da o'tadigan joy ekan.